deb ogohlantirish bering. Endi atila qilayotganimiz yo'q. Endi buni montajini nima qilib bo'lsa ham tezroq qilishimiz kerak-da, prosmotrni ko'paytirishimiz kerak. Boshladik. Bugungi kunda atrof muhitni avaylab asrash har bir fuqaromizning burchi hisoblanadi. Mana shunday. Belgilanmagan joylarga chiqindilarni tashlash ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeks bilan javobgarlikka tortish uchun asos bo'ladi. Bo'ldi. Bo'ldimi? Bo'ldi. Bo'ldi, boshqa qiladigan ishimiz ham bo'lmas shekilli. Ketsak bo'laveradi. O'zim ham ketaveraylik, odam charchadi to'g'risi. Bo'ldi, montaj deb so'raymiz. Bundan muammo bo'lmaydi. Kerak emas. Endi mana uchun agar birinchi qiladigan bo'lsak, Hurmatli fuqaro, to'xtang. Kerak edi. Nima belgilanmagan joyga chiqindi tashlab ketyapsizlar? Endi belgilanmagan joyligini bilmabsa, komandir endi. Sizga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 91-moddasiga asosan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiramiz.